Endi bilasizmi, men endi marketing bo'limi bilan gaplashib turaman. U yil oldingiga qaraganda, masalan, hozir digital reklamani o'rni juda ham katta. U yil oldin asosiy reklamani shu televizionaga beradigan bo'lsak, 5% ni ham tashkil qilmasdi digital. Hozir hamma endi televizordan ko'ra uyali telefonlarga o'tib ketgan, ijtimoiy tarmoqlar kuzatishadi. Shuning uchun men kecha ham do'q qaradim, byudjetni taxminan 60% 70 bo'lmasa 60% ijtimoiy tarmoqlarga, o'sha digitalga sarflanishini ko'rdim. Televizorniki juda ham pasayib ketyapti borgan sari. Endi buni ham to'g'ri tushunamiz. Haqiqatan boshqa rivojlangan davlatlarda hatto 90% ham digitalga ishlatishyapti. Bizda ham shunga qarab ketyapti. Va albatta har qanday korxona o'zining reklamasini effekti kattaroq bo'lishi uchun uni ishlaydigan joylarga sarflashga harakat qiladi va bizani kuzatishimiz bo'yicha, umuman hamma marketologlarni kuzatishi bo'yicha digital kundan kun muhimlashmoqda, ommaviylashmoqda va digital yana yaxshi tarafi shundan iborat, uni samarasini, uni raqamlarini kuzatib bor, tahlil qilsa bo'ladi. Televizionga boshqa joyga berganimizda u bir subyektivroq bo'ladi. Unaqa aniq dalil, aniq faktlar, raqamlar bo'lmaydi. Digitalda hamma narsani kuzatsa bo'ladi. Bu yangi imkoniyatlarni beradi. Shuning uchun digitalni o'rni reklamada juda ham katta. Endi mana digital deganda har xil yo'nalishlar bor. Shulardan bittasi bu ijtimoiy tarmoqlar va xabarlar saytlariga joylashtirish va shu xabarlar saytlaridagi kunduzni o'rni o'zgacha. Chunki masalan, bilishim bo'yicha 50-60 dan ortiq har xil kanallar bo'lsa, saytlar bo'lsa, shuning ichida ko'pchilik kunduzni o'qiydi, ko'pchilikni Telegramida kunduzni kuzatishini ko'rganmiz. Endi haqiqatda kunduzni hamma kuzatadi, ko'pchilik kuzatadi. Oddiy talabadan boshlab o'g'illarimiz ham, farzandlarimiz ham qanaqadir yengillik bo'lsa, forward qilib shu jo'natadi. Kunduzda yozilgan bo'lsa yoki bo'lmasa, tadbirkorlar ham, davlat sarboblari ham, har xil toifadagi insonlar kuzatib borishadi. Shuning uchun bo'lsa kerak, eshitdinglarmi, kunduzga chiqib ketibdi deb qo'yishadi oxirgi paytlarda. Bu balkim shu kunduzni qanchalar faolligini va ommaviylashganini belgisi bo'lsa kerak. Bilasizmi, kunduz ajoyib platforma. Unga qanchalar bizga o'zimizga ham ko'p bog'liq. Qanchalik chiroyli kontent bersak, o'sha reklamani ham jonga tegadigan reklama emas, uni qiziqroq shaklda ko'rinishda bersak, yoyib berish, uni axvati bo'yicha juda ham ajoyib platforma deb o'ylayman. Chunki kunduzda endi janjallarni ham ko'p qo'yishadi, o'sha aktual bo'lgan muammolarni ham, endi o'ziga yarasha duxi bor axborot agentligi bo'lsa kerakki, ba'zi bir muammolarni ham yoritishda qo'rqishmaydi. Shuning uchun ham balkim ko'pchilikni ishonchi bo'lib bu kanalni kuzatib borishsa kerak.